Otabek aka xush kelibsiz ko'rsatdim. Assalomu alaykum. Sizni ko'rganimizdan xursandmiz. Otabek aka, blogerlik bugungi kunda aktual trend va mavzuga aylanib qoldi. Keling, bugun blogerlikning muvaffaqiyat va mag'lubiyat omili qirralariga e'tibor qaratsak. Rahmat savol uchun. Hozirda aynan 21-asrda mana shu blogerlik men hamisha hayron qolardim va havas qilardim. Ko'plab Amerika, Yevropa davlatlarida juda ham bir mashhur tushuncha edi. Bizda blogerlik degan paytda bu qanaqa fikrlar bo'lardi, bilasizmi? Xuddi bir Muhammad Alidan bir kuni so'rashganda, kechirasiz, nima deb o'ylaysiz? Bizga demokratiya kerakmi deganda Muhammad Ali javob bergan. Men xabarim yo'q demokratiya nimaligidan, lekin menimcha u bizga juda ham ko'p kerak. Bizda ham shunaqa deyishardi, blogerlik bu yaxshi, bizga kerak, lekin o'zi blogerlik nima? Shuning uchun hozirda yaxshi shu blogerlikka juda bir jiddiy munosabat. O'zbekiston hozirgi kunda jahon miqyosida bir mustaqil, nafaqatgina xalqaro huquq subyekti, balkim har tomonlama rivojlangan davlat. Hozirda odam tadbirkor bo'ladimi, o'qituvchi bo'ladimi, qanaqa kasb egasi bo'lishdan qat'iy nazar, lekin u agarda sahnaga chiqib chiroyli gapira olsa, kamerani yonida chiroyli gapira olsa, qolaversa odam psixologiyasini bilsa, bu hech qaysi kasb egasiga menimcha bunaqa fazilatlar kamlik qilmaydi. Dunyo tajribasi bir yo'nalish, lekin o'zbek tadbirkorlari orasida haqiqatdan ham o'ylagan o'yiga yetguncha qo'rqmasdan tavakkalli ishi bitadi degan omil bor. Haqiqatdan ham shu blogging elementlarini o'z biznesi rivojida samarali tatbiq qilgan o'zbek tadbirkorlarini ta'kidlab o'tsangiz. Bu narsada men nafaqatgina YouTube, balki o'sha agarda Facebookda ham birorta maqolalar yozib turadigan tadbirkorlarni ham agar inobatga oladigan bo'lsa, bu albatta Zafar Qoshimov. Chunki men ularga misol uchun nimaga podpiska tashlab qo'yganman, chunki ular shunaqa bir jiddiy analitikani yozadilarki, nafaqat bu qalami kuchli. Juda ham bu biznesga umuman qiziqishi bo'lmagan, masalan, umuman biznes bilan shug'ullanmaydigan odam ham o'qisa, o'zi uchun biror narsa oladi. Shuning uchun men o'sha insonni bilaman, u ya'ni u bu masalada juda ham gipirfaol. Keyin men shu Murad Beldingga shu profillarini o'qigan paytimda Instagramda men bildim, ular shundoqqina rasm qo'yib qo'ymas ekanlar. Ular tagida birorta o'sha kichkinagina bir mini maqola yozar ekan. Bu ham bir vlog. Lekin men juda ham xohlaymanki, ular nafaqatgina buni yozishlari, balki gapirishlari. Chunki men hamisha shunaqa edim. Men o'zim yuristman. O'zim demak ilmiy xodim bo'lganman. O'sha dissertatsiyani yoqlayotgan paytda ular hozirgi hamma gapirayotgan narsam hech qachon men gapira olmas edim. Men faqat yozib o'tirardim. Lekin hamisha televizorda, YouTube'da ko'rib o'tirgan odamlarni, ayniqsa yuristlar chiqib gapirganda, men qachondir shunaqa gapirarmikanman? Ayniqsa mana kinolarda haligi advokat diavolida Keanu Reeves bilan Al Pacino chiqib gapirganda, vasha chest deb men gapira olarmikanman? Tushimda ham gapira olmasam kerak. Keyin ular nima men gapiramayman? Ha, ular ham odamku, ular ham ikkita qo'li, ikkita oyog'i, bitta boshi bor. Deb keyin men ko'plab psixologiya bilan bog'liq bo'lgan adabiyotlarni o'qishni boshladim va keyin bilsamki, tajribasiz umuman muvaffaqiyat bo'lmas ekan. Shundan keyin o'zbek film, u paytda O'zbek Navo, hozir Go'skonsert. Ularda qanaqa tadbirlar bo'lsa, ko'p san'atkorlar qochib yurardi. Voy, meni kasal deb qo'ying. Men esa yo'q demas edim. Va har yili Andijondan boshlab Qoraqalpog'istongacha har bir viloyatga, har bir shaharga va har bir qishloqqa ijodiy uchrashuvlarga borardim. Birorta joyga o'sha leksiyaga chiqqan paytimda, masalan, Amerika sistemasi shundan iboratki, bitta hazil bilan boshlashadi. O'zbekistonda birinchi o'rinda assalomu alaykum deydi. Yaxshi. To'g'ri, hamma ish assalomdan boshlangani yaxshi. Lekin har qanday bo'lgan ma'ruzani birinchi 10-15 sekundida agarda siz shundoqqina jalb qila olmasangiz auditoriyani, keyin jalb qila olmaysiz. Assalomu alaykum necha sekund ketib qoldi? Brilliant sekundlarim ketib qoldi. Shuning uchun men hamisha eng o'sha sahnaga chiqishimda mavzuga taalluqli birorta qiziqarli aforizm bilan boshlayman va o'sha aforizmdan keyin salom beraman. Keyin aplodismentlarni mazza qilib olaman. Energetikani olaman. Keyin bemalol butun auditoriya maniki. Inson bir muvaffaqiyatga erishgandan keyin ko'plab davralarga chaqirish boshlashadi. Blogger sifatida yoki muvaffaqiyatli inson sifatida kundan-kunga o'ziga xos fayz oladi desak to'g'ri bo'ladi. Lekin kecha Otabek Mahkamovni M-Factor loyihasiga taklif qilaman deganda bir tanishimiz aytdilarki, bilasizmi, Otabek Mahkamov birinchi o'z faoliyatini boshlagan davrda Yoshlar telekanalidan ham
tili chuchuk deb rad javobini olishgan. Sizga qancha rad javoblar kelgani haqida qisqacha reklama tanishdan keyin davom etamiz. Otabek aka, sizga berilgan rad javoblar hamda mashaqqatlar haqida suhbatimizni davom ettirsak. Odam to'g'ri yashasa, har tomonlama qatta muammo keladi. Osmondan kelmaydi-yu, bo'lar ekan. O'sha paytda Hindistonning juda mashhur filosofi Shri Aurobindoning gapini o'qib oldim. U shunday degan: "Tirik inson borki, unda hamisha muammo bo'ladi. Faqatgina tirik insonda hamisha muammo bo'lgan va umrini oxirigacha bo'ladi." Agarda shunda vaziyat bo'lib qolgan bo'lsa, sizda shaxsan muammo yo'q bo'lsa, har ehtimolga qarshi yurak urishingizni tekshirib ko'ring. Tiringizni degan. Ha, shuning uchun men rad javoblarga juda ham bir falsafona, falsafiy qarayman. Bu yoshlar telekanalida sal boshqacha vaziyat bo'lgan. Mutti men taklif qilishgan bu Ozod Binzalbekovning klipida chiqqanimda, keyin bir nechta kinolarda hali o'sha mahluqlarni o'ynab berganimdan keyin o'sha mashhurlik kelgan va o'sha tok shouga taklif qilishgan. Bilasizmi, u yerda aslida rad javob ham bo'lmagan. U yerda men o'sha mavzu yaxshi bo'ldi. Kelgan o'sha sevidushi qiz bo'ldi. Esimda yo'q ismi. Menga vaziyatni o'zi yoqmagan. Birinchidan 25 martalab videoshini kirib kelishini, kameraga olishi, abotta xalq kutib turishi, men hamisha o'zimni o'sha xalq to'riga qo'yib ko'rdim. Ularga bu narsa nima kerakki bor? 25 martalab videoshi kirib kelishi, kirib kelaveradi bir martada. Ko'p kutib turishlar yoqmagan. KPD degan narsa bor, koeffitsient polisnova действия. Mani yarim kunim, yarim soatlik ko'rsatuvda shunday qilib o'tib ketgan, shunday qilib o'tirib qo'yganmiz. Men aytdim, bu bitta ko'rsatuv shunaqa qilib olindimsan? Ha. Yo'q, unaqasi menga to'g'ri kelmaydi ekanman. Bizga unaqasi to'g'ri kelmaydi. Menimcha u tilim chuchuligi u albatta bor narsa, lekin bu narsani men o'zimni prioritetimga aylantirib olganman. O'sha aynan S harfini ayta olmasligim ingliz tilida haqiqiy Britaniya aksentini ishlab chiqarishda menga yordam bergan. Har safar birorta ingliz bilan gaplashayotgan paytimda, ayniqsa amerikaliklar bilan, aytdiki, "Nimaga siz Amerikada tug'ilmasdan turib ingliz tilini bizdan yaxshi gapirasiz?" Men aytaman, "Yo'q, siz ingliz tilini menda yaxshi bilasiz, chunki bu siz ona tilingiz. Menda yaxshi aksent qo'yilgan xolos." Shuning uchun mana shu xuddi mana qahramonlarimdan biri, ayni yozuvchilardan biri bu Gordon Byron. U o'z vaqtida cho'loq bo'lgandi va uni ustidan hamma kulgan. Shunda u aytganki, "Men buni sani aynan o'sha kamchiligiman. Limonni limonat. To'ppa-to'g'ri. Xass olgandi. Trost." Shu bilan yurgan. Keyin ham aytganki, "Vau, qanday chiroyli bo'lar ekan. Haqiqiy gentleman trost bilan yursa." Va butun Angliyada, Yevropada bu narsa moda bo'lib ketgan. Aslida u o'zini o'sha nuqsonligini ko'rsatmaslik maqsadida bu narsani ishlatgan. Lekin bilasizmi, men shu agar savolingizga o'sha javob tugatib qo'yadigan bo'lsam, u yerda rad javob bo'lmagan. U yerda anti-muhabbat bo'lgan o'zaro. Chunki menga bunaqa tashkiliy masala umuman to'g'ri kelmaydi. Men u yarim kunning ichida shuncha ish qilib qo'yamanki, shuncha kitob o'qib qo'yamanki, menga faqatgina mana ekranda ko'rsatishlar menga bu narsa kerak emas. Demak, aynan o'sha paytda rad javob bo'lgan va u paytda men o'ylardimki, mana endi bo'ldi, butun hayot tugadi deb o'yladim, chunki orzularimdan biri qachondir birorta tok show bo'lmasa ham, birorta ko'rsatuvni olib borish. Endi hozir tushunib turibmanki, juda ham yaxshi bo'lgan ekan o'sha paytda rad javob olganim. Birinchidan, men unda xom edim. 23 yoshda edim. Kechirasiz, u 23 yoshda jurnalistika uchun mani ustozim Vladimir Poznar bilan Fyodonov aytishadi. Taxminan o'rtacha 10 yil tajriba bo'lish kerak. Har qanday soha. Bu degani 10 yil hali jurnalistikada suzib yurish kerak degani emas. Hayotiy 10 yil tajriba bo'lish kerak. Men u paytda pishmagan edim. Hozir bemalol O'zbekistonni afsonaviy shaxslar bilan intervyular qilyapman va bu intervyularni men o'zim uchun, endi o'zimga o'zim yolg'on gapirmayman-ku. 10 yil oldin agarda mana shu ko'rsatuvni qilmoqchi bo'lganimda 0 bo'lardi. Kecha mana bitta bir joyda o'tirib qoldik, restoranda. Qarasam shunaqa bir chiroyli restoran, atrofda o'tirgan odamlar shunaqa bir ziyoli-ziyoli. Har bir stoldan vakil keldi. Kechirasiz, sizga biz ota-onamizni minnatdorchiligimizni bildirib qo'ymoqchi edik. O'sha ko'rsatuvni ko'ryapmiz. Afsonalar. Sizlarni oldingizga taksida kelayotgan taksist bo'lmadi. Uni otasi ham ko'rgan ekan shu ko'rsatuvni. Uni olib, "O'g'lim, ko'r, mana shu ko'rsatuv yomon bo'lmaysan" deb. Lekin 23 yoshimda men buni sani qila olmas edim. Chunki bu narsaga ham tajriba, ham dunyoqarash, ham odam ozgina pishish kerak edi. Mana shunaqa imkoniyat bor, chunki Toshkent telekanalining auditoriyasi
hamda M-Factor ko'rsatuvini auditoriyasi ziyolilarda bilaman. Shuning uchun hurmatli do'stlar, agarda qachondir yo'q javobini, rad javobini olgan bo'lsanglar, birinchi o'rinda xafa bo'lmaslik, ikkinchi o'rinda kerakli xulosa, uchinchi o'rinda bunaqa xatoni hech qachon qaytarmaslik kerak. Juda zo'r so'zlarni aytdingiz, Otabek aka. Aslida M-Factor loyihasining maqsadi ham shu. Jurnalistlarda o'ziga xos madaniyat bor, o'ziga xos qoida bor, o'ziga xos tartiblar bor, bir chegaradan chiqmaslik degan mas'uliyat bor. Lekin hozirgi kunda blogerlar hype olaman deb, avjiga chiqaman deb birovni o'ldiga ham chiqarishdan tiymaydi. Bu qanchalik to'g'ri yoki noto'g'ri? Shu qirralarga e'tibor qaratsak. Hindistonni ayol bosh vaziri, bitta yagona ayol bosh vaziri Indira Gandhi yaxshi gap bo'lgan. Mana bobom mana shu narsaga o'rgatgan. Odamlar ikkita toifaga bo'linadi. Birinchisi bu halol mehnat qilib haqiqiy yaxshi natijalarga erishadigan odamlar. Ikkinchisi esa xo'ja ko'rsinga ishlaydiganlar. Shaxsan men degan Indira Gandhi birinchi yo'lni tanladim, chunki u yerda konkurentsiya kamroq. Blogerlikdan xuddi shunday. O'zini ustida ishlab, sifatli kontent ishlab chiqadiganlar bor, ba'zi bir jurnalistlarni ham dog'da qoldiradigan. Va afsuski bunaqa xo'ja ko'rsinga ishlaydiganlar ham bor. Bu hamisha bo'lgan, keyinchalik ham bo'ladi. Shuning uchun men hamisha blogerlik bo'yicha men aytaman seminarlarda, agar sizlar faqatgina pul ishlash maqsadida qilsanglar, qilishingiz mumkin. Chunki hozir odamlarni bu narsa qalay g'ibatlar bilan qiziqtirish juda ham qiyin. U nargis san'atkor o'lib qopti, nargis san'atkor tirilibdi. Bunisida 5 ta farzandi, 5 xil erkakdan bir kuni tug'ilibdi. Degan narsa qissa bo'ladi. Lekin buni natijasi yomon. Ingliz tilida yaxshi so'z bor, infamous. Famous bu mashhur bo'lish, infamous yomon tomonlama mashhur bo'lish. Bu narsa keyinchalik farzandingizlar bo'ladi. Nevara, chevara, YouTube'ga, internetga kirgan narsa hech qachon chiqib ketmaydi. U abadiy qolib ketadi o'tdi. Kelgan farzandingizlarning oldida ada, bobo, mana qanaqa narsa qilgan ekansa, 50 yil oldin. Degan narsaga sizlar javob bera olasizmi? Albatta yo'q deyishadi. Demak, menimcha hozirdan obro'ni saqlash kerak. Va shunaqa narsa, shunaqa video kontent qilish kerakki, keyinchalik uyalib qolmaydigan. Hech bo'lmasam. Otabek aka juda ajoyib javoblar bo'lyapti. Hasan aka qarang, menga yoqqan tomoni har bitta nimaga sitatalar bilan, bir nimalar avtorlarning nomlari bilan aytganingiz juda boshqacha ekan. U hatto o'zimiz ham o'rganadigan bir ajoyib hissani ko'rdim. Orzuingiz va oliy maqsadlaringiz haqida aytib bersangiz. Orzuim O'zbekistonda shunaqa bir universitet ochishki, xususiy universitet ochishki. U yerda barcha ustozlar, o'qituvchilar faqatgina Oxford, Cambridge, Yale, Stanford, Harvard universitetlarini professorlari, Nobel mukofotiga erishgan insonlar va butun dunyoning top universitetini vakillari. Masalan, Fransiya bo'lsa, bu Sorbon universiteti. Agarda masalan, Italiya bo'lsa, Bologna universiteti. O'shalarni vakillari, o'shalarni professorlari, eng zo'rlari stajyorlari yoki talabalar emas, professorlari kelib bu yerda o'sha universitetda ular shaxsan o'zlari qabul qilib, biz yoshlarimizni saralab o'sha yerda yoshlarimizni bepulga o'qitish. Buning uchun men Nobel mukofotini olishim kerak, xudo xolisa, va butun Nobel mukofotimni o'sha universitetga sarflayman. Maqsadim esa biz bilmaymizki, bizning hayotimiz qachon tugab qolishi. Bugun, erta, balki 50 yildan keyin, balki 100 yildan keyin, balki undan-da ko'p. Shunaqa bir iz qoldirishki, shu hayotdan ketganda eslagan paytlarida ja maqtashmasa ham, hech bo'lmasam, bu yomon odam bo'lmaganda. Lekin bir yangilik yaratishga ulgurganda degan maqsad. Hech bo'lmasam, chunki hozirda O'zbekiston shunaqa davrki, biz oyoqqa turyapmiz. Biz shunaqa bir rivojlanyapmizki, hozirda biror yangilik kiritsangiz, siz tarixda qolasiz. Hozirda men hamisha aytaman, O'zbekistonda eng ishlaydigan payt, ijod qiladigan payt. Hozirni o'zida yaxshilik nuqtai nazaridan professional darajada yangilik yaratib, birorta islohotni muallifiga aylanishingiz mumkin va keyinchalik siz ismingiz tarixda qoladi. Keling, bugungi kunda yoshlarimizga Otabek Mahkamovning yaxshi ko'rgan kitoblari va ularning avtorlari haqida to'xtalib o'tsak. Birinchi o'rinda mening eng birinchi o'qigan kitobim 7 yoshda. Men shu kitobni tavsiya qilardim. Bu Aleksandr Dumani, Uchta mushketyor va D'Artagnan. Ikkinchisi, bu afsuski birinchi tilim o'zbek tili bo'lmaganligi uchun, o'zbek tili mening 4-chi tilim bo'lganligi uchun, men shunaqa bo'lib qolgan, shunaqa davrda tug'ilganman, shunaqa oilada, shunaqa muhitda men bularni tan olaman. Men o'zbek milliy adabiyotini kech o'qishni boshlaganman.
19 yoshimda o'qishni boshlaganman va bu narsani men bir mag'lubiyat deb qabul qilaman. Bu albatta o'tgan kunlar. O'tgan kunlar asari albatta haqiqiy o'zbek xalqini qadriyatlarini, milliy urf-odatlarini va pozitsiyasini bilmoqchi bo'lsangiz, o'zimizni xalqimiz, yoshlarimiz o'sha kitobni o'qisa, menimcha nur ustiga alonur bo'ladi. Va uchinchisi, bu Amerikaning juda mashhur psixologi bor, ko'plab Gollivud yulduzlarining shaxsiy psixologi Lillian Glass. Demak, agarda rus tiliga tarjima qiladigan bo'lsak, ingliz tilidan vredniy lyudi vokrug nas i kak s nimi borutsya. Ya'ni zararli odamlar bizni atrofimizda va ular bilan qarshi kurash yo'llari. Kitobxonlik bo'yicha va kitob o'qish masalasida men birinchi kitobda aytib o'tdim-ku, Aleksandr Dyuma. U vaqt uning o'z vaqtida shunday gapi bo'lgan. Aytingchi menga qanday kitobni siz o'qiyapsiz va men sizga aytaman, kimdan u kitobni olib qo'yib qaytarib bermaganingizni. Odam o'qiyotgan kitobiga qarab, uni dunyo qarashi, xarakterini va qanchalik uni o'zi ustidan ishlashini bilish mumkin. Otabek aka, siz bilan qancha suhbatlashsak, shuncha kamga o'xshaydi, lekin ko'rsatuvimizga ajratilgan vaqt ozgina yakuniga yetdi.